Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ijtimoiy tarmoqlarda Ahmadboy haqida qo'shiq kuylab, latifalar aytgan quyichiroqli yigit tilla uzuk va dur taqinchoqlarini o'g'irlashda ayblanmoqda. Toshkent viloyati Ichki ishlar bo'limi tergov boshqarmasining UzNewsga xabar berishicha, joriy yilning 11-yanvar kuni Quyichiroq tumanidagi Nayman mahallasida yashovchi fuqaro ariza bilan murojaat qilib, xonadonida o'g'irlik sodir bo'lgani haqida xabar qilgan. Toshkent viloyati Ichki ishlar bo'limi tezkor guruhi voqea joyiga yetib borgach, o'g'irlik sodir etilgan xonadondan 300 AQSh dollari, 100 ming so'm, narxi 600 ming so'mlik bir dona tilla uzuk, narxi 200 ming so'm bo'lgan dur taqinchog'ini o'g'irlab ketilgani aniqlangan. Voqeani o'rganish jarayonida IIB xodimlari o'g'irlik joriy yilning 11-yanvar kuni soat 11:30 dan 16:30 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida uyda hech kim yo'qligidan foydalanib, deraza oynasidan kirgan noma'lum shaxs tomonidan qilinganini aniqlaganlar. Olib borilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida ushbu jinoyatni Quyichiroq Abay mahalla fuqarolar yig'ini Nayman mahallasida yashovchi 2000-yilda tug'ilgan, muqaddam sudlanmagan, o'qimaydigan, ishlamaydigan, lekin hammaga Ahmadboy akamni qo'yib yuboringlar yoki Ahmad Shahmat otanga ming rahmat tarzidagi qo'shiq va latifalari bilan ijtimoiy tarmoqlar orqali mashhur bo'lgan Bektemir Rashidov sodir etganligi aniqlangan. Tezkor harakatlar davomida qahramon qo'lga olingan bo'lib, hozirda ushbu holat yuzasidan Toshkent viloyati Ichki ishlar bo'limi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi.